Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Bolalar nafaqasini bola necha yoshga kirguncha olish mumkin? Javob: Vazirlar Mahkamasining 654-soni qarori bilan tasdiqlangan nizomda bolalar nafaqasi 12 oy muddatga tayinlanadi. Biroq oilaning eng kichik yoxud yagona bolasi 18 yoshga to'lgan oyning oxirigacha to'lanadi deb ko'rsatilgan. 12 oy muddatga tayinlanadi va 18 yoshgacha to'lanadi degan joy biroz chalg'itishi mumkin. Gap shundaki, siz bu nafaqani olish uchun murojaat qilsangiz va hujjatlaringiz ushbu nafaqani olish uchun to'g'ri kelsa, siz mazkur nafaqani 12 oy davomida to'xtovsiz olishingiz mumkin. 12 oydan keyin yana qayta hujjat topshirib, yana 12 oy olishingiz mumkin. Bu holat bola 18 yoshga to'lgunga qadar davom etaveradi. Demak, bolalar nafaqasini bola 18 yoshga kirgungacha olish mumkin. Faqat har yili qaytadan hujjat tayyorlanishi kerak. Aziz do'stlar, kommentariyada o'z savollaringizni qoldiring. Savollaringizga qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilamiz. Rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Moskva, Sankt-Peterburg, Krasnodar, Novosibirskdan Toshkentga, Toshkentdan Moskva, Sankt-Peterburg, Krasnodar va Novosibirskka avtobus, sprinter, yengil mashina xizmatlari mavjud. Qolaversa, Rossiya hududida ham sprinter va yengil mashina xizmatlari mavjud. Xizmatlarimiz 100% ishonchli. Ekranda ko'rsatilgan nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin.